Olimlar koronavirus vaksinasini yaratishga qattiq bel bog'laganlar. Agar vaksinalar tasdiqdan o'tsa, keyingi qadam nima bo'ladi? Avvalo, vaksina turiga qarab, u ishlatiladigan hudud ehtiyojiga mos ko'lamda ishlab chiqarish zarur. Uni xarid qilmoq lozim. Vaksina uchun pul to'lashga to'g'ri keladi. Keyin albatta uni odamlarga yetkazish, tarqatish kerak. Vaksina tarqatishning 5 mashaqqati. Odamlar vaksinani xohlashi kerak. Ular aynan shu vaksinani olish o'zlari va oilalari uchun to'g'ri ekanligiga ishonch hosil qilmoqlari zarur bo'ladi. Sababi vaksinadan naf bo'lishi uchun aholining katta qismi emlanishiga to'g'ri keladi. Mahsulot turiga qarab uni 2-8 darajada sovutgichda yoki oddiy muzlatgichda yoki 70-80 darajada o'ta sovuq sharoitda saqlash mumkin. Agar zaruriy sharoitda saqlanmasa, vaksina odatda o'z xususiyatlarini yo'qotadi. Elektr ta'minoti yomon hududlarda vaksinaga nima bo'lishini endi tasavvur qilavering. Kompaniyalar bu muammoga yechim yo'llarini izlamoqda. Termal sensorlar o'rnatilgan quruq muzli qutulardan foydalanish ana shunday yechimlardan biri. Quyosh panellaridan quvvat oladigan sovutgichlarga ham sarmoyalar ajratilmoqda. Ayrim vaksinalarni umumiy malakaga ega mutaxassislar osongina boshqara oladilar. Boshqalarini ishlatish uchun esa chuqur tajriba talab etiladi. Masalan, ultra sovuq muzlatgichdan vaksinani olib, uni o'sha yerning o'zida foydalanishga tayyorlash uchun tibbiyot xodimlaridan turli darajali tajriba talab etilishi mumkin. Aytaylik, siz Filippindagi olis qishloqdasiz. U yerga piyoda, velosiped yoki qayiqda yetib borish uchun 8 soat vaqt kerak. Bunday joylarga vaksinani olib borish juda mushkul. Boshqa bir muammo esa, agar qashshoq davlatda yashasangiz va tirik qolish uchun har kuni ishlashingizga to'g'ri kelsa, vaksina olish uchun kasalxonaga borishga imkoningiz bo'ladimi? Qashshoq mamlakatlar uchun vaksina olish yo'lidagi eng katta imkoniyat bu COVAX tashabbusi. Mamlakatlar bu tashabbus orqali vaksinani daromadi past davlatlarga yetkazib berishga kelishib olganlar. Tashabbus 2001 yil oxiriga qadar dunyo aholisining 20%ga vaksina yetkazib berishga va'da bergan. Biroq tashabbusga qo'shilgan ayrim Yevropa mamlakatlari bor vaksinani sotib olishmoqda. Lekin bu tashabbus kambag'al davlatlar uchun baribir yaxshi imkoniyat deb o'ylayman. Eng nekbin bashorat shuki, butun dunyo aholisi 12-18 oy, balki 2 yil ichida to'liq emlanib bo'ladi. Ammo boy davlatlar emlashni birinchi yakunlashlari turgan gap.